UFC turnirlarini UFC Fight Pass platformasi orqali muntazam kuzatib boring. Hoziroq ro'yxatdan o'ting. Shavkat, assalomu alaykum. Va alaykum salom. Yaxshimisiz? Yaxshidir, xudoga shukr. Shavkat, bizga ko'p yozishadi, shaxsan menga juda ham ko'p yozishadi. Shu Shavkat Rahmonovni O'zbekiston bilan qanaqa aloqasi bor, shu haqda so'rang iltimos. Bilishimiz bo'yicha O'zbekistonda, Surxondaryoda tug'ilgan, qozoq oilasida va shundan so'ng o'sha tarixiy vataniga, ya'ni Qozog'istonga oilaviy ko'chib o'tishgan. Shu informatsiya qanchalik to'g'ri va shu informatsiyani to'ldirib bersangiz. To'g'ri. Men O'zbekistonda Respublikasi Surxondaryo viloyati Sho'chi tumanida 1994 yil tug'ilganman. Shu joyda maktabda o'qiganman o'zbekcha. Ko'p do'stlarim bor, oshnalarim bor u yoqda. Hozir ham ko'pdan ko'p bo'ldi bormaganimda, lekin O'zbekistonni juda yaxshi ko'raman. Millatim qozoq bo'lsa ham O'zbekistonni juda yaxshi ko'raman. Rahmat. Keling, sal o'sha O'zbekistondagi hayotingiz davriga qaytamiz, ya'ni bolalik davringizga qaytamiz. Birinchi qadam sportga qaysi sport turidan boshlangan? Qaysi sport turi bilan ko'proq shug'ullangansiz? Asosiy baza deb qaysi sportni aytsak bo'ladi? Nima desam, kurash. O'zbekcha kurash birinchi. Kurash. Kurash. Keyinchalik haligi zarbali sport turlari qaysi biri bo'lgan? Boksmi yoki? Undan keyin boksga bordim. Muay Thai'ga borganman bir bizning ustoz bo'lgan. Shu ikkovini ham birga beradigan. Aha. Balki qaysidir birinchi murabbiylaringizni eslab o'tarsiz, xursand bo'lishadi eshitib. Birinchi murabbiyim kurash bo'yicha Qo'shmamat familiyasini unutib qo'ydim lekin. Qo'shmamat aka. Qo'shmamat aka, ya ustoz deydim. Ikkinchisi trener Husan Toshboyev da shunday edi. Toshboyev. Aha. Demak, Sho'rchi shahrida jangovar sport turlari zo'r yo'lga qo'yilgan ekan. Mana UFC ni eng talantli jangchilardan biri o'sha siz aytib o'tgan murabbiylar qo'l ostidan kelib chiqqan. Ya, asta sekin, endi bir joyda qolib ketganimizdan endi chiqmay qolishimiz mumkin edi. Endi har doim ham oldinga intilish kerak, har doim o'ylash kerak qanday nima ish qilish kerakligini. Qozog'istonga kelib ham ko'p trenerlar, ko'p ustozlarimiz bo'lgan. Har doim sen bir joyda qolib ketmasing kerak, har doim oldinga intilish kerak. Unda bo'lasan. Endi bir joyda qolib ketsang, sen o'smay qolishing mumkin. Aha. Shuni Mana bir necha kun oldin tojikistonlik jangchi Nurullo Aliyev debyut jangida g'alaba qozondi, butun Tojikiston xursand bo'ldi. Valentina Shevchenko Qirg'izistondan chiqib titul qo'lga kiritgan. O'zbekistondan bir necha UFC jangchisi chiqdi. Mana siz Qozog'iston sharafini munosib himoya qilyapsiz eng kuchli ligada. Kelajakda UFC da mana shu o'rta osiyolik jangchilar ko'payishiga ishonsak bo'ladimi va chempionlar soni ko'payishiga? Ishonsak bo'ladi, конечно. Chempionlarni bilmadim endi. Hozirga nimaga deyin, ko'plarni ko'rgan yo'qman. Shu chempion bo'ladiganday odamlarni. Xudo biladi endi. Vaqt ko'rsatadi hammasini. Bizda Osiyoda, O'rta Osiyoda juda katta qiziqish bor UFC'ga. Juda ko'p qaraydi. Faqat qo'llash kerak sportsmenlarni. Aha. Masalan, boksda, kurash turlarida jahon chempionlari, olimpiya chempionlari, professional boksda chempionlar, mana Gennadiy Golovkin qanaqa darajalarga erishgan, xudo xohlasa UFC da ham ko'paysa kerak chempionlarimiz. Na bo'ladi, xudo xohlasa. O'rta osiyoliklarni kutib qolamiz. Keyingi savolim endi jang haqida bo'ladi. Uni sanasi o'zgardi, sal kechiktirildi. Bu tayyorgarlikka va kayfiyatga qanaqa ta'sir qildi? Birinchi sal ko'nglimiz tushib ketdi. Undan keyin nima qilamiz? Xudo xohlagani bo'ladi. Shuning uchun hech narsani o'ylamay, yaxshilab tayyorgarlik ko'rib keldik bu yerga.
Mana shu oxirgi tayyorgarlik qismini aytib bersangiz, Amerikaga qancha oldin yetib bordingiz, qaysi zalda shug'ullandingiz, sparring sheriklar orasida balki qandaydir taniqli jangchilar bormidi? Miami'ye geldik. Miami'de bir ay oldun. Şirkler oldu. Hemen işledik. Olardı o at. Ne diyeceğim? Lee oldu. Zal, bizim zalda cüda çok bayislar var. Hemen aslında işler çıktık. Diyeceğim bu olardı. Kirekli adamlarla. Şunun için oylayman tayyörgarlığımız cüda yakışık. Jeff Neal bo'lajak raqibingiz, yuqori darajali tajribali jangchi. Sizni u haqda fikringiz, qanaqa kuchli taraflari bor, balki qanaqadir xato kamchiliklarini bilarsiz. Yaxshi raqibim yaxshi yaxshi ko'mchi boks yaxshi da uni shu tomondan ko'pisini yengadi kurashini grapplingini bilmadim demak qanday ekan endi shu shanba va yakshanba kuni tekshirib ko'ramiz Ha. Biz bilamiz, Vincent Luke bilan yaxshi munosabatdasizlar, birga shug'ullangansizlar. U aynan Jeff Neal'ga yutqazib qo'ygan edi. O'sha jangni ko'rib, balki qanaqadir xulosalar chiqardingizmi? Balki yanada jiddiy. Xulosalar chiqardik. Har jangimizga jiddiy kelamiz. Hech qanday kulgu nima deb raqibimizda mensinmaydigan o'yimiz yo'q. Har doim jiddiy kelish kerak. Hamma sportsmenga shuni aytaman. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Hammasi tayyorgarlik ko'rdik. Endi vaqt ko'rsatadi qanday kim kuchli ekanini. Demak, prognoz qilishni xohlamaysiz hozir. Xudo biladi, hech kim hech narsa demaydi. To'g'ri. Shavkat, yaqinda sizning divizioningizda chempion o'zgardi. Leon Edwards sensatsion ravishda Kamaru Usmonni mag'lubiyatga uchratdi, lekin baribir o'sha jangdan keyin aniq Leon Edwards Kamaru Usmondan zo'r ekan degan xulosa bo'lmadi ko'pchilikda, o'sha lucky punch bo'lgani uchundir balki oxirgi daqiqada. Mana endi revansh, tabiiyki Usman unga boshqacharoq tayyorlanadi. Siz nima deb o'ylaysiz, Usman yana takrorlay oladimi o'sha muvaffaqiyatni? Lekin Usmonning nimalari nima desam bo'ladi ozmas bosimchiligi bor nimaga deganda u yaxshi kurashadi yiqitib oladi Edves bo'lsam faqat stoykada ishlaydi shuning uchun ko'ramiz Edves stoykada ishlab Usmonni ura olaman и kurashga bermayman shunga hammasi bog'lanishdi. Agar UFC sizga, endi to'g'ri hozir keyingi raqibga qarash biroz noto'g'ri bo'ladi-yu, lekin UFC shunaqa imkoniyat berganda, keyingi jangda kim bilan urushni xohlaysan deganda, kimni tanlagan bo'lardingiz? Tezroq poyska borish kerak. Kim mendan yuqorida tursa, shularni o'sha Mana shu divizionda yarim o'rta vazn toifasida ko'p yulduzlar, juda yam ko'p yulduzlar yig'ilishgan. Edwards, Usman, Covington, Chimaev, Masvidal, Bilal, ular orasida raqib sifatida emas, shunchaki chetdan qaraydigan tomoshabin sifatida qaysi birini eng kuchli va eng xavfli jangchi deb bilasiz? bilmadim chestni eng xavflisi Shavkat Zo'r Rahmonov javob bo'ldi. Shavkat, intervyu uchun rahmat. Jangda omad tilaymiz, g'alaba yor bo'lsin. yaxshi rahmat sog' bo'lingiz.